assalomu alaykum hammaga bu bugun sizlar bilan shokoladniy glazur tayyorlashni o'rgatib o'taman Juda ham oson buning uchun azginagina yog' ko'rib turganingizdek, ya azgina bakal qancha desam bo'ladi juda ham 2-3 qoshiq sut va 3-4 qoshiq 4 qoshiq 3 qoshiq soldim Mana kakao um, uh -huh. rangi to'q kakao bo'lmagani uchun och bo'lgani uchun shunaqa soldim sizlarda to'q bo'lsa ikki qoshiq solinglar keyin shakar solaman bir yarim piyola gazda yoqmaganman shundoq gazda bo'lyapti xohlasanglar yoqsanglar ham bo'ladi lekin juda judayam past olovda yoqishinglar kerak boshida keyin solgan hamma massamizni saryog' solsanglar ham bo'ladi yoki e, margarin solsanglar ham bo'ladi margarinni yaxshiroq sifatlirog'ini keyin sutni o'rniga suv ishlatsanglar ham bo'ladi mazasi e, pochти bir xil bo'ladi lekin sutda sal mazaliroq chiqadi man Mə, bu safar sut soldim buni e, pishiriqlarni ustiga shokolad qilib ishlatsanglar ham bo'ladi e, ba, baland olov qilib yoqib olamizda aralashtirib aralashtirib e, margarinlarini eritib pishirishni boshlaymiz shokolad sotib olib e qilib eritgandan ko'ra mana shunaqa ustimda tayyorlagan manimcha yaxshiroq pishiriqchalarni ko'pi biladi глазурный shokolad tayyorlashni man tortlarni ustiga ba'zi chetlariga e, unaqa glazur gлазур qilmaymanda пари qilib eritaman lekin pishiriqlarni ustiga asosan shunaqa qilib shokolad qilib mana ko'rib turganingizdek xuddi o'sha shokolad rangidan to'qqina zo'r bo'lib chiqdi mazasi ham xuddi shunaqa shokolad bo'ladi даже uyda tayyorlagan glazur eritgan shokoladlarga qaraganda yaxshiroq chiqadi buni xohlasanglar o'zinglar shokolad yaxshi ko'radiganlar o'zinglar shundiy ichishga ham tayyorlasanlar bo'ladi ну man ko'pincha shu pishiriqlarga ishlataman